Assalomu alaykum. Sports xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Sport va futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar aynan shu sahifada. Bizni kuzatib borishda davom eting va eng so'nggi yangiliklardan boxabar bo'ling. PSG Neymar bilan xayrlashishga qarshi emas. PSG hujumchisi Neymar bilan xayrlashishga qarshi emas. Manbaning xabariga ko'ra, parijliklar yozgi transfer vaqtida futbolchi borasidagi takliflarni ko'rib chiqishga tayyor. PSG uning transferdan 150 million euro ishlab olmoqchi. Shuningdek, Parij klubi jamoaning boshqa bir hujumchisi Mbappeni jamoada olib qolishga qaror qilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Barselona Neymarni ortga qaytarish borasida ishlarni boshlab yuborganligi to'g'risida xabarlar tarqalgan edi. Miu yozda 5 nafar futbolchini sotmoqchi, Dehiya ham bor. Ingliz nashrlarining yozishicha Manchester United yozda bir qator futbolchilarni sotmoqchi. Qizil iblislar tarkibni kuchaytirish uchun moliyaviy ahvolni yaxshilab olmoqchi. Sotiladigan futbolchilar ro'yxatidan Paul Pogba, David Dehiya, Jesse Lingard, Alexis Sanchez va Marcus Rojo o'rin olgan. Ta'kidlanishicha, bu futbolchilarni sotish orqali Miu 240 million funt sterling ishlab olmoqchi. Bu pullar yangi futbolchilar sotib olishga sarflanadi. Ispaniyada 21 yoshli futbolchi koronavirusdan vafot etdi. Ispaniyaning Atletico Porto da Alta havaskor jamoasi futbolchisi va murabbiyi Francisco Garcia COVID-19 koronavirusi tufayli vafot etdi. Marca xabariga ko'ra, u yaqindagina onkologik kasallikka chalingan va uning ortidan koronavirusni yuqtirib olgan. U bizning klubda 4 yildan buyon faoliyat olib borayotgandi. Har bir bolani juda yaxshi ko'rardi. Haligacha u biz bilan bo'lmasligiga ishona olmayapmiz, deydi klub prezidenti Jose Bueno. Tuchel PSG'ni tark etishi mumkin. Klubinga o'rinbosar topib qo'ydi. PSG bosh murabbiyi Thomas Tuchel jamoani tark etishi mumkin deb xabar beradi Calciomercato.com nashri. Manbada Tuchelning Bavariya bosh murabbiyi lavozimini egallash ehtimoli borligi aytilmoqda. Parijliklar rahbariyati esa jamoa boshqaruviga Juventusning sobiq ustozi Massimiliano Allegri'ni taklif qilishmoqchi. La Liga prezidenti: hozirgi vaziyat mavsumni yakunlashimizga olib boryapti. Ispaniya La Ligasi prezidenti Javier Tebas koronavirus pandemiyasi tufayli mavsumning qoldirilgan qismidagi rejalar haqida fikr bildirdi. O'tgan dam olish kunlari video konferensiya orqali Yevropaning bir qator tashkilot rahbarlari hamda Ispaniya klublarining prezidentlari bilan suhbatlashdim. Sababi muhim hafta oldidan biz bir qator masalalarni oldindan rejalashtirishimiz lozim edi. Ayni damdagi vaziyat biz mavsumni yakunlashimiz va o'yinlarni davom ettirmasligimizga olib boryapti. Bu haftada Yevropada bu masalalarda muhim qarorlar qabul qilinishi mumkin. Italiya, Germaniya va bir qator liga rahbarlari bilan aloqada bo'lib turibman. Biz o'z muammomiz ustida bosh qotiryapmiz. Sababi koronavirus inson salomatligi masalasidir va bu haqda ko'proq shifokorlar o'ylashi kerak. Biz esa futbolda tez orada yuzaga keladigan moliyaviy muammolarni bartaraf etishni muhokama qilishimiz maqsadga muvofiq, deya Tebasning so'zlaridan iqtibos keltirmoqda AS nashri. O'zbekiston Armaniston o'rtoqlik uchrashuvi ham bekor qilindi. 2020 yil 16-mart sanasidan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida rejalashtirilgan futbol bo'yicha barcha musobaqalar vaqtincha to'xtatiladi. Jumladan ichki musobaqalar bilan bir qatorda turli yoshdagi terma jamoalarimizning rejalashtirilgan xalqaro o'rtoqlik va rasmiy o'yinlar hamda o'quv mashg'ulot yig'inlari ham vaqtincha qoldirildi. Ishonamizki, koronavirus tarqalishiga qarshi profilaktika maqsadida amalga oshirilayotgan bu kabi chora-tadbirlar yaxshi samara beradi va o'zbekistonlik futbol muxlislari yaqin vaqt oralig'ida yana katta futbol musobaqalarini kuzatish imkoniga ega bo'lishadi, deyiladi xabarda. Alan Shearer APL haqida: mavsum natijalarini bekor qilish kerak. Agar chindan ham mavsum natijalari bekor qilinsa, demak g'olib ham, mag'lubiyatga uchragan jamoalar ham bo'lmasligi kerak. Ushbu qaror ba'zi bir klublar uchun qanchalik og'ir bo'lmasin, Liverpool uchun juda alamli bo'ladi. Agar barcha o'yinlar o'tkazilmaydigan bo'lsa, qaysidir klubga sovrin berish yoki qaysidir jamoalarning ligani tark etishi haqida o'ylashning o'zi noto'g'ri bo'ladi. To'g'ri, Liverpool uchun bu shafqatsizlik, ammo ularga halol yo'l bilan sovrinni topshirishning boshqa yo'lini ko'rmayapman. Agar chempionlik uchun kerakli miqdordagi ochkolar to'plangandan keyin mavsum to'xtab qolganda umuman boshqa vaziyat bo'lardi.
Liverpulni chempionlikdan 6 ochko ajratib turibdi. Shuning uchun mavsum natijalarini bekor qilish kerak. Bu dahshatli qaror bo'lsa-da yagona to'g'ri tanlovdir degan Shirer. Roberto Mancini: Yevro 2020 dan ham muhimroq narsalar bor. Futbolchilarni uyda qoldirishimiz kerak. Ular professional va nima qilish kerakligini bilishadi. Chempionat tiklangach futbolchilar 10 kun yoki 2 hafta mashg'ulot o'tkazishadi. So'nggi 15 kun ichida Italiya duch kelgan muammolar endi boshqa davlatlar uchun ham dolzarbdir. Hammasi qanday yakunlanishini bilmayman, ammo shubhasiz Yevro 2020 dan ham muhimroq narsalar bor. Eng muhimi odamlarning sog'lig'i va barchamiz stadionlarga qaytib hayotdan zavqlanishimiz. Odamlar o'layotganini ko'rish juda og'riqli degan Mancini. Van de Beek Manchester Unitedga o'tadi. Ajax yarim himoyachisi Donny Van de Beek Real bilan kelishuvga erishganiga qaramay faoliyatini Angliyada davom ettirishi mumkin. 22 yoshli futbolchining keyingi jamoasi Manchester United bo'lishi mumkin. Angliya klubi Xavikni yozgi transferlar oynasida xarid qilishga urinib ko'radi. Bundan tashqari Van de Beekning Manchesterliklar tarkibiga o'tishi faqatgina Realning roziligi bilan bo'lishi mumkin. Bunday holatda qaymoq ranglilar Donny bilan bo'lgan kelishuvdan voz kechadi va u qizil iblislar bilan muzokara olib borishi mumkin. Van de Beekning Realga transferi 55 million yevro evaziga amalga oshishi kerak. Yarim himoyachi joriy mavsum Eredivisiyada 23 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urishga erishdi. Juventus Ronaldo bilan shartnomani uzaytirishi va unga yordamchi sifatida top forward xarid qilishi mumkin. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo bilan shartnomani uzaytirishi mumkin. Amaldagi shartnoma 2022 yilga qadar uzaytirilgan va har yil uchun 31 million yevro miqdoridagi maosh ko'zda tutilganiga qaramay, to'rilliklar portugaliyalik futbolchi bilan hamkorlikni davom ettirishni xohlashmoqda. Oldinroq Ronaldoning shartnomasi 2 yilga uzayishi mumkinligi xabar qilingan edi. Ronaldoga yordam berish maqsadida to'rilliklar 30 yoshgacha bo'lgan forward bilan shartnoma imzolashmoqchi. Da'vogarlar orasida Timo Werner, Harry Kane, Gabriel Jesus va Mauro Icardi bor. O'zbekistondagi futbol klublari mashg'ulotlari ham bekor qilindi. Xabaringiz bor, 15-mart kuni O'zbekistonda koronavirusga uchragan birinchi bemor aniqlandi. Unga ko'ra bugundan boshlab sport, jumladan futbol musobaqalari o'tkazilmaydi. Bundan tashqari 16-martdan rejalashtirilgan barcha futbol bo'yicha musobaqalar, ularga tayyorgarlik tadbirlari hamda futbol mashg'ulotlari koronavirus infeksiyasiga barham berilgunga yoki ularning o'tkazilishiga ruxsat etilgunga qadar bekor qilinadi. O'zbekistonning eng qimmat top 10 darvozabonlari. Futbolda darvozabonlarning o'rni katta, bejizga darvozabon yarim jamoa deyilmaydi. Futbolchilarning xatolarini ortidan to'g'irlashning imkoni bo'ladi, ammo darvozabon xatoga yo'l qo'ysa, katta ehtimol bilan butun jamoaning o'yiniga salbiy ta'sir qiladi. Mamlakatimizda bir qator kuchli darvozabonlar bo'lgan va hozir ham kelajagi porloq bo'lgan bir qator darvoza qo'riqchilari yetishib chiqmoqda. Shundan kelib chiqib, Transfermarkt saytining ma'lumotlariga tayangan holda O'zbekistonning eng qimmat bo'lgan top 10 darvozabonlar ro'yxatini tuzib chiqdik. Bu borada terma jamoamizning asosiy tarkibida maydonga tushayotgan Paxtakor darvozaboni Eldor Suyunov hamda Toshkent klubining yana bir posboni Sanjar Quvatov yetakchi hisoblanishadi. Har ikkala darvozabonning transfer narxi 700 ming yevroni tashkil qiladi. Bu eng qimmat bo'lgan barcha o'zbekistonlik futbolchilar orasida 22 o'rinni egallab turish uchun sabab bo'lyapti. Butun jahon darvozabonlari orasida esa Suyunov hamda Quvatov 581 pog'onani qayd etishmoqda. Bir xil transfer narxiga ega bo'lib turgan ikki darvozabonimizdan so'ng 3-chi o'rinni 500 ming yevro bilan Lokomotiv a'zosi Javohir Ilyosov egallab turibdi. Bu borada temir yo'lchilarning eng qimmat futbolchilar ro'yxatida 7-chi bo'lib turgan Ilyosov mamlakatimizning 38-chi raqamli futbolchisi sanaladi. Keyingi o'rinda Surxon vakili Asilbek Omonov hamda Navbahor a'zosi O'tkir Yusupovlar turishibdi. Ularning narxlari 400 ming yevro. Undan keyingi o'rinda Bunyodkorga tegishli bo'lgan darvozabon Abdumavlon Abdujalilov hamda Qo'qon 1912 darvozasini himoya qiladigan posbon Botirali Ergashevdir. Ularning narxi 350 ming yevroni tashkil qiladi. Yuqorida qayd etilgan 7 ta darvozabondan keyin Nasaf posboni Abduvohid Ne'matov 325 ming yevrolik narx bilan 8-chi pog'onadan o'rin egallagan. 18 yoshli iste'dod egasi transfer narxi bo'yicha
Nasafning 8-inchi, O'zbekistonning 90-inchi, Superliganing 91-inchi o'rnini egallab turgan bo'lsa, sayyoramizning barcha darvozabonlari ichida 1318-inchi pog'onada qayd etilgan. Ro'yxatimizda 9-inchi bo'lib Metallurg darvozaboni Aleksandr Labanov joy olgan. Nasafning yana bir yosh darvozaboni Umid Ergashev hamda Mashalning 23 yoshli vakili Rahimjon Davronov top 10 ning eng so'nggi o'rniga ilinib olishdi. Ularning narxi 250 ming yevro. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz aynan shulardan iborat edi. O'ylaymizki, bizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosasiz va kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmaysiz. Bu yerdan